Aka, rosa o'ylandikda. Nechi pulga berasiz, bo'pti, naqdga? Bilmasam endi, aka. 1200. Keldi. Naqd berasizmi? Yo'q. Mana aka, shitirini beraman. Bering. Bir, ikki, Yo'q, uch, aka. to'rt, besh. To'g'ri kelmaydi, aka. Bering. 1200 naqd. Kanalga Yo'q. qo'yib bersangiz, aka, qo'shib qo'yib beraman. 1300 Kanalga qo'yib qo'yaylik beraman. bo'lmasa. Nima deysiz? 1300. Kanalga qo'yamiz. 1300 ga qo'ysam bo'ladimi? Yo, mayli, nimangiz bilan bo'lsa, nima qilib beravering o'zingiz bilib. Bilib qo'yib berib, 1200 ga beravering. Endi sotuvchilarga, misol uchun, oladigan insonga sizdan kamimizga qo'yib qo'yamiz. Aka, kelib turib shtir olishaveradi. Yo, kamroq, aka, ozgina. Bir to'rtga bering, aka. Bo'ladimi? Bering, rozi bo'lib, astoydil. General доверенность bor deyapsiz. Generalniy Bo'ladimi? bor. Bo'ldi. Bir to'rtga. Bo'ldi. 2008, injektor. Motor moy yemaydi. Yo'q, motorlari yaxshi Xo'p, hammasi. bittada zavod bo'ldi, aka, men qoyil qoldim. Mejigar pultlargacha bor, a? Mejigar pultigacha Bitta bor. mana shu qoshida, aka, шпаклёвка, краска qiladigan joyi bor ekan, a? Shunaqa. Texnik ishi yo'qmi? Yo'q, Реальный. yaxshi. Zo'r hammasi. Olishadi, tayyor minishadi. O'zim minganman. Bitta обзор qilib yuboring ichilarini. Operator, keling, man sizga ochib beraman. Xo'p, ballonlari o'rtacha ekan. Mana. Lekin пол оборот da zavod bo'ldi. Xo'p, oynalari ham электропривод ishlaydimi? Ishlaydi hammasi. Xo'p, motorlari, ichlari. Ko'ringchi ichlarni. Xo'p, holati yaxshi. Generalni bersangiz bo'ldi, aka, chiqib ko'pchilik beraman, Generalniy beraman bor. deydi, berolmay qoladi. Mana orqalari ham yaxshi ekan xullas. Tayyor olar ekansizlar, bosib yuboradigan joyi ekan. Jaydari mashinada. Bagajlarigacha berasizmi, aka? Yo'q, bagaj birovniki, endi birovniki просто Ha, qolib ketdi. birovniki. Ha, Bagaj necha olasiz? ha, bagaj qoladi. Bo'ldi. 1400 dollarga baribir zo'r narx, xudo xohlasa. Bitta videoga like bosib, 07 ishqibozlariga 5 tashlab jo'natib qo'yishadi, aka. Xudo xohlasa, zo'r. Joningiz sog' bo'lsin. Baraka Bosinglar. toping.